Assalomu alaykum, bizni kuzatib turganlar. Farg'ona viloyati Rishton tumani Cheknazardan qishlog'iga yana bir aqlli avtomat kotelimizni qo'yib berdik. Kimga shunday kotellarimiz kerak bo'lsa, 99 157 93 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Bu kotelimiz Suhrob akamlarga ochil taomlarga qo'yildi. Ochil taom shu yerda o'zi. Yashim oldi, videoga tushmay deb. Kimga shunday kotellar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Imkon qadar kelishtirib qilib beramiz. Nomerlarimiz 90lik 90lik 164 44 8, ikkinchi nomerimiz 99lik 157 93. Aloqaga chiqaverasizlar. Imkon qadar qilib beramiz, kelishtirib. Buni ochiq sistema qilishdi. Дымоход biz. Ha, экономичный котел. Ha, shunda sutkasiga 30 kilo плюс-минус расход qiladi. 5 ta radiator bor. To'rtta xonaga. Bir yo'la 20 ligidan qo'yib berdik. Kelajakda naryoqqa ham 3 ta yo 4 ta radiator tushadi. Bir yo'la kattarog'idan qo'yib berdik. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar.